Kulmang. Xo'p. Yoningizda ustozingiz turgani uchun, ustozingiz borligi uchun bu turib berdi. Hozir men ketay, turolmaydi. Qiyshayib ketasiz, qimirlab. Xo'p. Ko'p, ko'p, ko'p. Tomoqni yesangiz ko'p yeyordim demaysiz-ku. Telefonni ko'p o'ynasangiz ko'payib ketdi, ko'p o'ynavordim demaysiz-ku. To'g'ri. Nimaga mehnat kelganda ko'p qilardim deysiz? Ko'p deysiz. Ertaga uylansangiz ham boshqatdan qilay demaysiz-ku. Qimirlab ketsangiz ustingizga suv to'kiladi. Yo'q, olmayapman. Xotirjamlik ichki. Kim turadi endi? Turadi. Sizniki nimaga turmaydi? Kulyapsiz. Kulsangiz mana qimirlab ketadi-ku. Qanday turadi keyin? Hop. Siz jiddiy boshqaring o'zingizni. Mana, sizniki turmasin. 40 tarjimaga qilasiz. Ustingizga o'tiraman, ko'tarasiz meni. Qiyshiq turibdi deb aka baribir. A nimaga qiyshiq turadi? Kulyapsiz chunki. Menga tekis tursin. Qiyshayman. Turdi. Turdi. Qoyil. Kulsam ham turdi. Kulmang. Hop, qoyil. Turdi ustoz. Ustozingiz kim? Shuning uchun turganda o'zingizga qo'yib bersak turarmidi? Qishay. Nafas mashq. Boshqaring. Bu детский emasman degani. To'kil. Chiqaramiz. Ha?